assalomu alaykum tibbiyot universitetlarida kontrakt narxlari qancha tugatgandan keyin qancha oylik olsam bo'ladi agar rossiyada qoladigan bo'lsam? заочный vecherniy очный o'qish mumkinmi o'shalar haqida hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz birinchisi qanday yo'nalishlar bor tibbiyot yo'nalishlarida stomatologiya birinchisi yo'nalishi kontraktingiz bir yuz olmish ming rubldan boshlanib yetti yuz ming rublgacha bu aynan qaysi shahar va qaysi universitetda o'qishingizga bog'liq stomatologiyada besh yil o'qiladi besh yildan keyin o'zbekistonda o'zbekistondam rossiyadan farqi yo'q ishlashingiz mumkin o'rtacha moskvada oyliklar uch yuz ming to't yuz ming rubl tashkil qiladi stomatologiyani tugatganlarga ikkinchisi farmatsevtika yo'nalishlari farmatsevtika bir yilga bir yuz o'ttiz ming rubldan boshlanadi rossiyada o'qish va farmatsevtikadan besh yil o'qish kerak bo'ladi tugatgandan keyin siz aptekada dori sotishingiz mumkin yoki o'zigiznig dorixonangizni ochishngiz mumkin Bur yoki biron bir farmatsevtik kompaniyaga ishga kirishingiz mumkin dori ishlab chiqarish bo'yicha yuz ming rubldan boshlanadi bir oylik ish haqqingiz uchinchisi pediatriya deyiladi bu chaqaloqlar va o'n sakkizga to'lmagan bolalar bilan shug'ullanadi pediatriyada ham o'qish olti yil davom etadi olti yildan keyin siz bemalol ishga kirishingiz mumkin bo'ladi chaqaloqlar va yosh bolalar bilan shug'ullanasiz kontraktingiz bir yilga yuz ellik ming rubldan yetti yuz ming rublgacha bo'lishi mumkin shahar va конкретно universitetga bog'liq oyliklar ham bu aynan qaysi shaharga bog'liq ancha katta kalibatsiya qiladi to'rtinchi yo'nalish

tugatganingizdan keyin boyagi san stansiyaga ishga kirish uchun o'zbekistonda ham sez deyiladi bu yerda ros va shunga o'xshagan sohalarga ishga ketsangiz bo'ladi o'qiladi besh yil kontrakt narxingiz yiliga bir yuz ellik ming rubldan boshlanadi va aynan qaysi shaharga qarab shu atrofida plyus minus yigirma ming rublgacha o'ynaydi moskvalarda esa o'rtacha uch yuz ming rublni yiliga tashkil qiladi beshinchi yo'nalishlardan biri oliy hamshiralik сестринский дело deyiladi rossiyada bu sohada именно вечерний o'qisa bo'ladi ya'ni очной заочной oçın deyiladi kechki soat olti yarimdan to'qqiz yarimgacha misol uchun agar moskvada o'qimoqchi bo'lsangiz bir yiliga kontrakt narxingiz yuz ming rublda tashkil qiladi boshqa viloyatlarda esa undan arzon oltmish ming dаже yetmish ming rublga ham topsa bo'ladi bir chekkaroq shaharlarda sankt peterburglarda esa sakson ming to'qson ming rubl tashkil qiladi agar вечерныy o'qiyman desangiz qolgan hamma yo'nalishlar uchun лечебный дела degan yo'nalishga o'qishga kiriladi ya'ni davolash ishi deb hisoblanadi aynan shu yo'nalishda ham o'zim tugatyapman bu yo'nalishda olti yil o'qladi kontrakt bir yiliga bir yuz ellik ming rubldanyeti yuz ming rublgacha shahar va institutga bog'liq tugatgandan keyin xohlagan yo'nalishingizda dalshе ishlasangiz bo'ldi ordinatura kirgandan keyin ya'ni agar siz xirurg bo'lmoqchi bo'lsangiz kardiolog bo'lmoqchimisiz lor bo'lmoqchimisiz urologmi ginekologmi akushermi farqi yo'q qolgan hamma yo'nalishlar mana shu лечебный дело degan asosiy yo'nalish bor o'shanga o'qishga kiriladi va olti yil o'qiladi undan keyin ordinaturada bitta soha tanlab o'sha soha bo'yicha ishlab ketasiz bunda endi конкретно qancha oylik olishingiz hammada har xil lorda xirurgda urologda hammasida narx har xil yaxshi vrach bo'lgan odam hech qachon ishsiz qolmagan bunga ishonchim komil sog' bo'lasizlar